بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Albatta har bir mu'min musulmon banda uchun Allohning tanlab olingan bandalari anbiyolar alayhimussalomning qissalari o'ta huzurbaxsh qissalar bo'ladi. Bu qissalar orqali qadim zamonlarga qaytib Nabiy alayhissalomlar yashagan joylarda ular nafas olgan havolarda ularni hayotida bo'lgan voqealarga guvoh bo'lish xayolda bo'lsa ham ajoyib bir ibrat, va'z, nasihat, insondagi iymon, e'tiqod, Allohga bo'lgan to'atni yangilanishiga sabab bo'ladi. Ayniqsa Ibrohim alayhissalom, u kishining farzandi arjumonlari, Ismoil alayhissalomning qissalari Siz bilan biz mu'min musulmon Muhammad alayhisalomning ummatlariga o'ziga yarasha alohida huzur baxsh etadi. Chunki ota bola bu ikki nabiyning hayotlari, ularning qissalari siz bilan biz uchun eng aziz bo'lgan makonlar, eng aziz bo'lgan joylarga bog'liq, ularning tarixining boshlanish bosqichlarini aynan o'zida ifoda etgan bir hayot, o'ta ibratlik bir hayot, o'ta barakotli bir hayot bo'ladi. Avvalda Ibrohim alayhissalomning qissalari bilan qisqacha tanishib chiqdik. Mana endi u kishining farzandi arjumonlari Ismoil alayhissalomning qissalari bilan imkonimizga qarab Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda yana qisqacha tanishib o'tishga harakat qilamiz. Qur'oni Karimda Ismoil alayhissalomning muborak ismlari 10 marta takror kelgan. U kishining qissalaridan parchalar turli oyatlarda, Hud surasida, Hijr surasida, A'rof surasida, Anbiyo surasida va boshqa bir qancha suralarda o'sha suraning siyoqiga qarab u surada ketayotgan oyatlarni taqozosiga qarab ana shu ohangga moslab keltirilgan. Ismoil alayhissalom nabiylarning ichida ota-ona tarafidan eng ulug' zotlarga mansub nabiy hisoblanadilar. U kishining otalari anbiyolarning otasi hisoblanmish Ibrohim alayhissalom bo'lsalar, onalari dunyoning eng mashhur ayollaridan Bibi Sora onamiz bo'ladilar. Otalari, onalari shunday taniqli, juda ham ulkan bir sharafga ega bo'lgan Ismoil alayhissalomdan tarqagan farzandlar ham o'zlaridan mashhur. Ya'ni Ismoil alayhissalomdan otalari mashhur, onalari mashhur, u kishidan tarqaganlardan ham farzandlari ham u kishidan mashhur, ya'niki Muhammad alayhissalotu vasallam. Ya'ni ikki mashhur cho'qqini orasida bu kishi turadilar. O'zlari taralgan kishilar, Ibrohim alayhissalom, Bibi Soralar nihoyatda ulug' zotlar. U kishidan taralgan zotlarning ichida Muhammad alayhissalom bashariyatning eng ulug'i va afzali hisoblanadi. Ana Ismoil alayhissalom mana shunaqa bir ajoyib xususiyatga ega zot hisoblanadilar. Ismoil alayhissalomning tug'ilishlari ham ajoyib bir holatda bo'lgan. O'tgan suhbatda aytib o'tirganidek, Ibrohim alayhissalom ayollari Sora onamiz bilan Misrga hijrat qilganlarida, o'sha mashhur podshoh bilan voqea bo'lib o'tgandan so'ng, podshoh qo'rqqanidan Sora onamizga bir qancha sovg'alar ichida Hojar ismli cho'ri qizni ham sovg'a qilganlar. Bibi Sora o'zlarining cho'rilarini
erleri İbrahim Aleyhisselam'a sovg'a qilganlar ve İbrahim Aleyhisselam o kişini azad qilib özleri uylanganlar ve Bibi Hacer'den İsmail Aleyhisselam'ını juda katta yaşga kirib qolganlar edi. Bir rivoyatlarda 86 yaşda deyiladi, ko'pchiligida 90 yaşlarida topganlar. Ana 90 yaşlarida farzand topgan İbrahim Aleyhisselam'ını yana bir yangi sınav kutar edi. Bu qanday bo'lganini oyati karimalarda bayoni kelgani yo'q, lekin sahih hadislarda İmam-ı Buhari Bad'ul Halqi deb başlagan bobda Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhudan rivayet qilingan uzun hadiste keladi. Ayollarning ichidan birinchi bel bog' bog'lagan İsmail'in anasidir, dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nima degani? Ayollarning ichidan birinchi bel bog' bog'lagan. Yani ki o'sha vaqtida asilzoda ayollar, yani ki cho'ri bo'lmagan ayollar bel bog' bog'lamas ekan, cho'rilar bog'lar ekan. Cho'riligini alomati bo'lar ekan. Ana hur ayollardan, cho'rimas ayollardan birinchi bo'lib bel bog' bog'lagan kishi Bibi Hajar İsmail Aleyhisselam'ın onalari ekan. Nima uchun desa, o'sha rivoyatda aytiladiki, o'zining mavqei, o'zining holati Saraga ta'sir qilmasligi uchun shuni qildi. Ya'ni Sara onamiz İbrahim Aleyhisselam bilan yoshliklaridan birga bo'lib 86-90 yoshgacha farzand ko'rmadilar. Afsus, nadomatdalar, yuraklari hasratda. Keyin bir daniga bir cho'ri sovg'a bo'ldi, uni ozod qilib uylanib farzand ko'rib qoldilar. Ana shuni Bibi Hajar rioyasini qilib, men o'zimni kundoshim, kattam, egam bo'lgan kishi Sarani ko'ngillarini sindirmay, men u kishining xizmatchisi sifatida yuray deb bellariga o'z ixtiyori bilan bel bog' bog'lab, odob yuzasidan Bibi Saraga haligi farzand ko'rgani, endi e'tibori oshgani katta ta'sir qilmasin, og'ir botmasin deb shu ishni qilgan ekanlar. Ana shudan keyin ham baribir o'tgan suhbatimizda aytib o'tganidek turli holatlar bo'lib, avvalo Allohning irodasi İbrahim Aleyhisselam 90 yaşlarında körgen, gözlerinin karaçığı, cigarlarının bir parçası bo'lgan yorgakdagi gödek oğlunu, yangi tuqqan xotini Bibi Hajar bilan birga qo'shib oborib, uzoq bir yurtga tashlab kelish majburiyatida qoldilar. Va shu ishni qilish uchun ona bolani olib uzoq safarga chiqdilar. Yo'l yursalar ham mo'l yurib bugungi Ka'bayi Muazzamani demak makoniga yetib keldilar. Ana shu yer boshqa yerlarga qaraganda tepalik. Agar sel ketadigan bo'lsa, sel kelib turib, ikkiga ajranib, aylanib o'tib ketar ekan, demak tepalik qolar ekan. Ana shu yerga keldilar, to'xtadilar. Ona bola uchun oziq-ovqat, hayot kechirish vositasi sifatida bir xaltada xurmo, bir meshda suv qoldirdilar. Mesh degani nima degani? Mesh degani hayvonni terisidan xaltaga o'xshab yaxshilab ochlab tikiladida, o'shunga suyuqlik quyiladi. Og'zini bog'lab olib ko'tarilib yuraveradi, ketaveradi. Uni qo'ltiqlasa ham bo'ladi, hayvonga ilib qo'ysa ham bo'ladi. O'sha vaqtni eng yaxshi suv tashiydigan idishi bo'lgan. U ham xaltaga o'xshagan bo'ladi. Hozirgi kunda agar bir tog'larga chiqiladigan bo'lsa, qimizchilarning ba'zilarida shu narsa bor. Juda yaxshi. U suyuqlik u yoq-bu yoqqa ag'darilaveradi, to'kilmaydi. Ko'tarish, qo'ltiqlash, orqaga ilib olish hamma tarafga oson. Ana bir xaltada xurmo, bir meshda suv. Ularni shu yerga tashab, yana yurib yetib bo'lmaydigan darajadagi uzoq Bibi Sora qolgan shomga qaytib ketishlari kerak. Endi mana shuni oddiy bir inson o'lchovi bilan o'lchaydik. 90 yoshida butun umrini farzand tilab o'tkazgan bir keksayib qolgan odam endigina tug'ilgan farzandini, endigina tuqqan onasi bilan olib kelib, hech qanaqa o'simligi ham yo'q,
inson zoti ham yo'q, hayvon zoti ham yo'q, qaqroq qaynoq cho'lni o'rtasiga tashlab ketishi qachon mumkin? Mutlaqo mumkin emas. Faqat bu Allohga bo'lgan iymon, Allohning amriga taslim bo'lish va Allohga buyuk ishonch, o'zi saqlaydi degan iymon e'tiqoddangina iborat. Bir xalta xurmo bilan bir mes suv nima bo'ladi? Ana, demak faqat Allohning amri va Allohning o'ziga ishonchgina bu odamga mana shu ishni qilishga ruxsat berishi mumkin xolos. Xuddi shunday bo'ldi. Ibrohim alayhissalom jigarlarini parchalab qumni ustiga qo'yib, yoniga xurmo bilan suvni qo'yib, orqaga qarab qaytdilaru bu yoqqa qaramadilar. Bibi Hajar chaqirdilar. Hay Ibrohim, hay Ibrohim, to'xta desam qaramay ketyaptilar. Qarashga yuraklari betlamaydi. Ana shu qaramay turgan holatlarida keyin Ibrohimni bizga qayoqqa tashlab ketyapsiz u bu deb o'g'illaridan keyin hay Ibrohim, buni Alloh sizga buyurdimi yo o'zingiz qilyapsizmi dedilar. Ibrohim alayhissalom yana qaramasdan turib, orqalariga burilmasdan turib, bu Allohning amridir dedilar. Shunda mu'mina ayol, iymonga to'la ayol Bibi Hajar aytdilarki, undoq bo'lsa ketavering, Alloh bizni zoyi qilmaydi dedilar. Ana Ibrohim alayhissalom yana orqaga betlashga, orqaga burilishga hech qanaqa ko'ngillari ko'tara olmay uzoq yurib turib, onasi bilan ayoli bilan bolalari u kishiga nazari tushmaydigan bo'lgan holda burilib turib, ana keyin o'zlarining butun dunyoga mashhur duolarini qildilar. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Robbana inni taraktu zurriyati fi vadin g'ayri zir'in inda baytikal muqarram. Robbim, men o'z zurriyatimni hech qanaqa o'simlik o'smaydigan nabotati yo'q bir cho'lda Muharram baytining huzurida qoldirib ketyapman. Robbimiz, ularni namozni qoyim qilishlari uchun ular tomonga butun kishilarning qalbini, mehrini, muhabbatini burgun, ularni turli samaralardan rizqlantirgin degan mashhur duolarini qildilar. Ana shu duo ming yillar davomida qabul bo'lib keldi. Ana shu duoni barakotidan bugun Makka-i Mukarramada biror meva o'smaydi, lekin dunyoning barcha mevasi eng arzon sabrda turadi. Ana shu duoni sharofatidan butun dunyo musulmonlarining qalbini Alloh Makka-i Mukarramaga burib qo'ygan, hamma borsam deydi, borib kelgan yana borsam deydi. Ana o'shanday qilib Ibrohim alayhissalom qaytib ketdilar. Ona bola haligi xurmodan yeb, suvdan ichdilar. Xurmo o'sha sahroni mevasi, daraxti sahroga mos, sahroni barcha qiyinchiliklarni yengishga yordam beradi. Ana shu xurmo demak ularga ozuqa bo'ldi, suvdan ichdilar. Bir fursatdan keyin suv tugadi. Bibi Hajar chanqashni boshladi. Yo'rgakdagi bola ham onasini chanqaganidan u ham chanqadi, tipirchilay boshladi, yig'ladi, notinchlandi. Nima qilishini bilmasdan u atrofga alanglab turib, bir tarafdan bir tepalikni ko'rdilar. Bolani qumga yotqizib qo'yib, tepalik tomon biror narsani ko'rish umidida tepalikka chiqsa ko'zimga ko'rinar degan ma'noda Safo degan tepalikka chiqdi. Hozir Safo deb nomlanadi. Hajga borgan, umraga borgan odamlar sa'y ibodatini qilish uchun Makka-i Mukarramada Harami Sharifda Baytullohni tavob qilib bo'lganlaridan keyin o'sha tepaliklarga chiqib sa'yni boshlaydilar. Mana shu hammasi Bibi Hajar onamizning orqasidan yurish hisoblanadi. U kishi atrofga qaradilar, hech narsa ko'rinmadi. Bu tarafda yana bir tepalik ko'rindi. O'shanga qarab yurdilar. U tepalikning nomi hozir Marva deyiladi. Oradagi yo'lda ketyotib, pastliq vodiyga tushganda bir yerga kelganlarida etaklarini yaxshilab yig'ishtirib olib, tezlab yugurgilab yurdilar. Hozirgacha umra va haj qiluvchilar ana sa'y davomida o'sha chegaraga kelganda tezlab yuradilar. Bugungi kunda ham shu.
u ham Bibi Hojar onamizni qilganlarini bugungi kungacha takrorlanishi. Marva tepaligiga chiqib yana qaradilar, hech narsa ko'rinmadi. Orqaga qaytib Safoga keldilar, hech narsa ko'rinmadi. Ana shu tarzda 7 marta borib keldilar. Shuning uchun hozirgacha haj va umra qilguvchilar sayini Safo bilan Marvoni orasida 7 marta xuddi Bibi Hojardek borib kelib, demak, sa'y qiladilar va ulamolar sa'y qilayotganingizda Bibi Hojarni sa'yini eslang. U najot izlagandek siz ham qalbingizda najot izlang deb tavsiya qilishadi. 7-chi sa'y oxiriga yetib Marvo tepaligida turganlarida bir ovoz eshitdilar. Atrofga alangalab qaradilar-da, ovozingni eshitdik. Endi o'zingni ko'rsat, yordam ber dedilar. Keyin bir sharpa keldi, qarasalar bolasini yotqizib qo'ygan joyida bir farishta qumni kavlayapti. Qanoti bilan deyilgan bir rivoyatda, qanoti emas, oyog'i bilan degan bir rivoyatda. Keyin o'sha yerga borsalar, o'sha bolani yotgan joyidan, tovonidan qumni ichidan suv chiqyaptilar. Suv chiqib oqib ketyapti. Bibi Hojar yugurib bordida suvga tashna oqib ketmasin deb yo'lini to'sib zam-zam dedi. Zam-zam degani to'xta-to'xta degani. Suvni to'xta-to'xta deb qumdan ko'tarib yo'lini to'sib hovuchlab olib meshlariga qo'yishni boshladilar. Rasululloh aytadilarki, Ismoilning onasini Alloh rahmat qilsin. Agar shu zam-zamni to'xta demaganda edi, yo'lini to'sib demak meshiga quymaganda edi, hamma ko'rib turgan katta buloq bo'lar edi, deydilar. Ana o'sha yerdan suv chiqdi. Allohning qudrati bilan chiqdi. Zamzam deb nomlandi. Ana endi o'sha suv Bibi Hojarga, Ismoilga ham oziq-ovqat, ham ichimlik bo'ldi. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, Zamzam tu'matun lit-ta'imi va shurbatun lish-sharibi. Zamzam qorni ochganga ovqatdir, chanqaganga serobchilikdir deydilar. Kim nima niyati bilan ichsa, shu bo'ladi. Az-zamzamu lima shuriba lahu. Zamzam nima niyat bilan ichilsa, o'shanga buriladi. Ana shu e'tibordan mana Zamzam hozirgacha turibdi. Ichayotgan odamlar agar Allohga yetkizib iltijo qilib, biror narsani so'rab ichsa-yu, o'sha iltijosi qabul bo'lib qolsa, albatta o'sha narsa bo'ladi. Biz o'zimiz ichimizda yurgan kishilar bor, dardiga davo so'rab ichishgan, o'sha bo'yicha qaytib dardi qo'zg'almay yurgan odamlar hozir ichimizda bor. Boshqa niyatlari ham shu. Bu barakot. Ana Allohning qudratini bir alomati. Hozirgacha Zamzam to'xtamaydi. Mana hozir milliondan ortiq umrachi Ramazon-i Sharif muborakni, demak, sharofati bilan Baytullohni ibodatida, ibodatni o'sha yerda o'tkazish uchun to'planishgan. Million odam to'xtamay ichadi, tugab qolmaydi. Million odam kuchi yetganicha ko'tarib olib ketadi, ozayib qolmaydi. Buning ustiga Saudiya Arabistoni unga qo'shni davlatlarda imkoni bor odamlar suv tashiydigan mashinalarni olib, haydovchini oyligini tayinlab, mahallasiga, qavmi qarindoshiga, yurtiga zamzam tashib turish uchun bag'ishlab qo'ygan. Tinmay tashiydi, biror kun zamzam ozayib qolibdi degan gap yo'q. Hammaga yetyapti, yetib turibdi. Ana Allohning mo'jizasi. Bir vaqtlar hozir yashab yuribdi odamlar, ko'zi bilan ko'rganlar aytishib bergan, serkagan. Sel shu xas cho'pni, loyqani oqizib kelgan, hamma maydonni tavob qiladigan joylarni bosgan. Zamzam chuqurda. Chuqurda. O'sha loy to'lib kelaverdi dedi odamlar, zamzam oppoq bo'lib chiqaverdi dedi. Loy to'lgan sari zamzam oppoq bo'lib tepada turaverdi, tepada turaverdi, borib o'shundan olib tahorat ham qilaverdik, ichaverdik ham deydi. Keyin sel to'xtaganda sekin-sekin loyqa ketgan sari zamzam ham unga qo'shilib pastlab-pastlab borib yana o'zining holiga tushdi deydi. Ana mana shunday, demak, buyuk bir Allohning lutfi karami bo'lmiş zamzamni Alloh taolo yolg'iz qolgan sahroda hech kimda bir nabotat yo'q, demak, jon zotini alomati yo'q joyda
Bibi Hajar bilan o'g'illari Ismoilga ham oziq-ovqat, ham ichimlik qilib, hayotlarini saqlab o'sha yerda yashab qolishlariga vosita qildi. Ona bola yashab yurdilar. Karvonlar o'tayotib, Jurhum degan qabilaning odamlari uzoqroq bir joyda tushib dam olishdi-da, dam olib o'tirib, uzoqda bir yerda aylanib yurgan qushlarni ko'rishdi. Qushlar odam bor yerda aylanar edi. Bu yerda odam yo'q-ku, nimaga aylanyapti ekan? Borib bir xabar olinglar-chi deb ikkita odamlarini yuborishdi. Odamlar o'sha qush aylanib turgan joyni mo'jallab borsa, bir ayol bolasi bilan yuribdi. Qaytib kelib, suv chiqib turibdi. Qaytib kelib, qabilaning boshliqlariga aytdiki, bordik, ko'rdik, bir ayol bolasi bilan yuribdi, suv chiqib turibdi. Ya undoq bo'lsa boraylik deb menga hammasi kelishdi. Kelib, Bibi Hojarni ko'rdida, bizga shu yerga tushishga ruxsat berasanmi? Deyishdi. U kishi aytdilarki, ruxsat beraman, ammo suvda haqiqlar yo'q dedi. Ya'ni suv biziki dedilar. Mayli sizlar tushinglar, joylashinglar, yashanglar, lekin suvga daxlinglar kelmaydi. Deganida bo'ldi deyishdi. Ko'nishdida tushib qolishdi. Haligi suvni barakotidan boshqadan bir ulfat topib o'sha yerda o'tiroq bo'lib yashash boshlashdi. Keyin odam yuborib qarindosh urug'larini, tanish birishlarini chaqirib, sekin-sekin aholi yashaydigan bir mintaqaga aylanib kattayib, demak, shaharga aylandi. Ana bizi ibodatimizning markazi, qiblamiz mana shu tarzda, demak, yer yuzida yuzaga kelgan, bu sahih hadisda sobit bo'lgan xabar hisoblanadi. Kichkina bola Ismoil alayhissalom haligi Jurhum qabilasi kishilari bilan o'ynab, birga yurib o'stilar. Ulardan arab tilini o'rgandi. Zakovatli, farosatli, fahmli bola bo'lgani uchun hamma yaxshi ko'rib, yaxshi bir, demak, odamlarning erkasi bo'lib o'sib bordi. Uni ichida otalari Ibrohim alayhissalom kelib, u kishining qissalarida aytganimizdek, "Bolam, men tushimda seni so'yapman" deb minoga olib chiqib so'ymoqchi bo'ldilar, lekin Alloh buni, demak, boshqa yoqqa burib, ularga sharaf qildi. Bir qo'chqor tushib, Ismoil alayhissalomning o'rniga so'yildi-da, bular sinovdan yaxshi o'tganlari uchun Allohni, demak, katta bir maqomiga sazovor bo'lishdi. Buni Ibrohim alayhissalomning qissasida gapirib o'tdik. Ana shu darajada o'sib borib, Ismoil alayhissalom voyaga yetganlarida, ana o'sha jurhumliklarni birini qiziga uylanib, oila qurdilar. Yana o'sha hayotda yashab yurganlarida bir kuni odatdagidek xabar olish uchun otalari keldilar. So'rab surishtirib borsa, Ismoil alayhissalomning ayollari bor-u, o'zlari yo'q. Qani o'zi deb so'ragan edilar, bizga yegulik, tirikchilikka kerak bo'lgan narsani topish uchun kasb qilgani ketgan, deyishdi. Dedi ayol, kelin. Ha, maishatinglar qanday, turmushinglar qanday o'tib turibdi? Degani dedilar, turmushimiz chatoq, qornimiz och, ustimiz yupun, unimiz yo'q, bunimiz yo'q deb ancha shikoyatni qildi. Shunda Ibrohim alayhissalom aytdilarki, "Ering kirib qolsa, mendan salom aytgin. Yana bir tayinlaydigan gapim bor, uni ham albatta yetkizgin. U uyini ostonasini almashtirsin" dedilar-da qaytib ketdilar. Vaqti soati kelib, Ismoil alayhissalom kelganlarida bo'lib o'tgan o'zgarishni sezdilar-da, "Nima gap? Birov keldimi?" dedilar. Ayollari, "Ha, bir chor keldi" dedi. "Biror gap aytdimi?" dedi. "Ha, bizni holimizni so'radi. Holimizni so'radi, men holimiz chatoq, ishimiz yurishmayapti, qornimiz och, ustimiz yupun, u yetmaydi, bu yetmaydi" dedim. "Ha, boshqa gap aytmadimi?" "Yo'q, gap aytdi." "Nima dedi?" "Avvalo, senga salom aytdi. Keyin aytdiki, menga aytdiki, sen albatta yetkazib qo'ygin, u uyini ostonasini almashtirsin" deb ketdi. Dedi, "Ha, endi sen bilib qo'y, o'sha odam meni otam. Uyini ostonasini almashtir degani,
seni almashtirishim kerak ekan. Endi sen o'zingni ota-onangnikiga ketaver deb taloq qildilar haligi ayolni. Yana yashashib borishlida yana bir fursat kelganda Ibrohim alayhisalom yana keldi. Endi yangi kelinni ko'rdilar. U bilan so'rashdilar. U ayol juda yaxshi kutib oldi. Erin qani deganida bizi boqqani bir yegulik narsa boshqa topgani ishga ketgan dedilar. Ahvollaringiz qalay dedi. Ahvolimiz juda yaxshi, Allohga shukr, yashab turibmiz deb juda chiroyli gaplarni aytdi. Aytildi, ha juda yaxshi. Unday bo'lsa ering kelsa mandan salom aytganda va yana yetkazib qo'ygan uyini ostonasini sotib olsin dedilar. Va qaytib ketdilar. Ana undan keyin Ismoil alayhisalom kelib, yana avvalgidek bir bo'lib o'tgan, bir narsa bo'lib o'tganligini sezdilar-da, nima gap? Bir gap bo'ldimi? Dedilar, ha, bu juda farishtadek oqsoqol odam keldilar. Seni so'rovdi, biz ketgan yog'ingni aytdik. Keyin hayotimiz haqida, maishatimiz haqida so'ragan edilar. Biz juda yaxshi yashayapmiz, hamma yog'imiz yetarli, Allohga shukr, shikoyatimiz yo'q deb aytdim. Yana boshqa gap aytdimi? Ha, aytdi. Senga salom aytdi-da, yana menga topshiriq berdi. Eringa aytgin, uyini ostonasini sotib olsin deyapti. Deb ketdi deganda u, ha, o'sha meni otam bo'ladi. Sendan rozi bo'ptilar. Meni demak doim birga bo'lishimizga da'vat qilib ketibdilar deb yashab yurdilar. Ana shunday yurib, yana bir kelganlarida Ismoil alayhisalomni o'zlarini topib, "Bolam" dedi. Alloh menga bir ish buyurdi. Nima ish? Mana shu yerga o'zini baytini qurish kerak ekan. Menga yordam berasanmi? Dedilar. Albatta yordam beraman. Deb ota bola ana undan keyin Alloh o'zi ko'rsatgan poydevor asosida Allohning baytini qurdilar. O'tgan Ibrohim alayhisalomning qissalarida bu voqeani demak to'laligicha aytib o'tganmiz. Eng muhimi ana shu Baytullohni qurishayotganida Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim deb o'zlari Baytullohni qurib tursalar ham qabul bo'lmay qolmasin degan umidda duoni aytib doim ibodat bilan ishlaganlarini eslatib o'tgan edik. Ana Ibrohim alayhisalom Baytullohni qurdilar. Ismoil alayhisalom yordam berdilar, tosh tashidilar, boshqa qildilar. Devor ma'lum bir balandlikka ko'tarilganda endi odamni bo'yi yetmay qolganda bir toshni Alloh amr etib Ibrohim alayhisalomni ko'tarib yurishga amr etdi. Tosh o'zi devor urayotgan odamni ko'tarib yuradi, u yoqqa bu yoqqada. Ismoil alayhisalom toshni olib beradi. U kishi balatda turib yana kelgan joydan urib ketaveradi. Bu yoqqa yursalar tosh bu yoqqa yuradi, bu yoqqa yursalar bu yoqqa yuradi. Pastga tushsalar pastga, tevaga bo'lsa tevaga. Ana o'sha tosh hozir bor. Maqomi Ibrohim deyiladi. Bir shishani bilan o'rab qo'yilgan o'sha Ibrohim alayhisalomni oyoq izlari ham turadi. Ana shunday bo'lib, demak, Ka'batulloh qurildi. Va Ibrohim alayhisalom odamlarni hajga chaqirdilar. Ana shunda labbay deganlar hozirgacha borib hajni qiladilar. Demak, juda yaxshi bir ibodatlarni ado etadilar. Uni ichida Bibi Hojar vafot etdilar va o'sha Ka'batullohni hijriga dafn qilindilar. Ismoil alayhisalom yaxshi bir hayot kechirib, go'zal bir tarzda demak, odamlarni Allohning diniga chaqirdilar. U kishining nabiyliklari va u kishining shaxsiy sifatlari to'g'risida Qur'oni Karimda ko'pgina oyatlar bor. Vazkur Ismoil va Idris va zalikafli kullum minas solihin va adkhalnahum fi rahmatina va boshqa oyatlar ko'p. U kishining solihligi, siddiqligi, nabiyligi, sabrli zot ekanliklari, Allohning rahmatiga daxil bo'lganlari va boshqa ko'plab go'zal sifatlari Qur'oni Karimning turli oyatlarida kelgan. Lekin u zotning asosiy qissalari otalari bilan bog'liq. Otalari bilan bog'liq. Otaga odob bilan muomala qilgan, Allohga taslim bo'lgan go'zal payg'ambar sifatida siymolari Qur'oni Karimda kelgan. Ana shu demak vaqtdan Ismoil alayhisalom
12 ta o'g'il va 1 ta qiz farzand ko'rganlar. U kishining 12 o'g'illari Arabi Musta'araba deb atalmış yangi arablarning qabilalarini otalari hisoblanadi. Har bir o'g'il bittadan qabilaga ota bo'lgan, shundan tarqagan farzandlardan bugungi kunni arablari tarqashgan. Avvalam aytib o'tdik, arablar 3 qismga bo'linadi, yangi arablar deb atalmış hammalari Ismoil alayhisalomdan tarqaganlar. Bitta qizlarini amakilari Ishoq alayhisalomni o'g'illariga turmushga berganlar. O'zlari 135 yil yashab vafot topganlar va Ka'bani hijriga onalarini yonlariga dafn qilinganlar. Hozir Ka'bani suratlarini ko'riladigan bo'lsa, Ka'ba ko'tarilib turibdi-da, bu tarafida mundoq doira qilib qo'ygan joy bor. O'sha yerni ichini hijr deyiladi. O'zi aslida Ka'ba o'sha doiradan, lekin keyin sel buzgandan keyin demak qisqa qilib qurilgan. Ana Ismoil alayhisalom onalari Bibi Hojar xuddi o'sha yerga dafn qilinganlar. U Ka'bani ichidan hisoblanadi bu yer. Mana shu demak go'zal bir qissa, ayniqsa biz uchun juda huzurbaxsh Baytullohning qurilishi, ana shu yerdagi hayot boshlanishi, demak shaharni tashkil topishi, Ismoil alayhisalomning barcha demak hayotidagi mayda-chuyda ikir-chikir gaplar u hammasi mana shu qissada o'z aksini topgan. Alloh subhanahu va taolo u zot Ismoil alayhisalomga o'zini salovat va salomlarini yuborsin. Biz siz hammamizga u kishining buyuk hayotlaridan o'rnak olishimizda Allohning o'zi yordamchisi bo'lsin.